Aynakullarda mamlakatimizda g'alla o'rim yig'im mavsumi davom etmoqda. Bu yil ham surxondaryolik mirishkorlar mol hosil yetishtirdi. G'alladan bo'shagan maydonlar esa kam ta'minlangan oilalarga takroriy ekin ekish uchun ajratib berilmoqda. Prezidentimizning g'allani yetishtirish va sotishda bozor tamoyilini joriy etishning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori asosida yaratilgan imkoniyatlar va undan klaster va fermerlarning oqilona foydalanganligi aytish mumkinki, bugun Surxondaryo g'alla dalalarida ham mo'l hosil yetishtirishga zamin yaratdi va o'rim mavsumining dastlabki kunidanoq ko'zlangan natijaga erishildi. Angor tumanidagi ikki do'st Surxon Angor fermer xo'jaligi har bir gektar yerdan 100 sentnerdan hosil olishga erishdi. Fermer xo'jalikda 54 gektar joyim bor umumiy maydonimiz. 5 gektar g'alla hosilini hozir nesna o'tqimi yig'ishtirib oldik. 100 sentnerdan hosil oldik. Xudolasi mana yana 10 gektardan chiqqan hosilimiz 25 gektar joyim turibdi. Angor, Bandixon, Qiziriq, Muzrobot, Termiz va Jarqo'rg'on tumanlarida har gektar maydondan 80-90 sentnerdan hosil ko'tarilib, Muzrobotlik fermerlar tomonidan 23609 tonna g'alla yetkazib berildi. Yana bir gap, vohada g'alladan bo'shagan maydonlar dehqonchilik qilish uchun asosan ijtimoiy daftarlarda ro'yxatda turgan ishsiz fuqarolarga ajratib berilmoqda. Shuningdek, bir kontur, bir mahsulot tamoyili asosida hosildor urug'lar bilan ta'minlanishi ham belgilangan. Birgina Jarqo'rg'on tumanining o'zida 17 mingta fuqarolarni bandligini ta'minlash rejalashtirganmiz. 17 mingta fuqaroning ichidan 3100 tasi bu ijtimoiy daftarda turuvchi fuqarolar bo'ladi. Dalalar g'alladan bo'shashi bilan peshma-pesh tayyorlanib, shudgorlanib, ijtimoiy daftarda turuvchi fuqarolarga mineral o'g'itigacha, kimyo vositalargacha hammasini ta'minlab berilyapti. Xalqda fuqarolarni kayfiyati juda a'lo darajada. Ma'lumotlarga ko'ra, joriy yil vohada 89325 gektar maydonda yetishtirilgan g'alla hosilini yig'ishtirib olish uchun 141 ta o'rim yig'im otryadi tashkil etilgan va 283 ta zamonaviy kombaynlar jalb qilingan. Janub mirishkorlari mavjud maydonlardan 685 ming tonnadan ortiq saradon yig'ib olib, ulkan g'alla xirmonini yaratish niyatidalar.